Bugün sizler bilen uzun markette kimler biznes başlaşı mümkünlüğü hakkında yaklaşarız. Ketti. Uzun markette kimler biznes başlaşı mümkün? Uzun markette biznesi endi kirib kelganlar ve biznesini nöldan başlamakçı bo'lganlar, talabalar ve sarmoyasi ko'p bo'lmagan yoshlar, og'ir mehnat qilishni istamaganlar, kelajakda biznesmen bo'lmoqchi bo'lganlar ve uy bekalari boshlashlari mumkin. Chunki uzun marketda biznes boshlash uchun ortiqcha xarajatlar ve ko'p sarmoya talab qilinmaydi. Eng qizig'i, risk, ya'ni pulga kuyish ehtimoli juda kam va yana bir afzalligi ko'p vaqt talab qilmasligi. Tovarni ol, uzumga joyla, sotuvni esa uzumni o'zi bajaradi. Shu sababli tezda uzum marketda savdo qilishga kirishgan ma'qul. Keyingi videoda men uzumga qancha mablag' bilan kirganim va hozirda oboratim qanchaga yetganligi haqida aytib beraman.